35 53 14 Olayın dedir yani ultra ha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qalaysiz o'ke? Va alaykum assalom. Zo'rmisiz senga? Zo'rmisan hammaga yizib tashlayapsan ey shunchalar ey. Nima deya? O'ke necha marta yutganman sizni? Taomlaring bilan nechta banan qarzingiz bor billay? Sen o'zim abizatini o'zim qiynab qo'yishim shart men seni hozir. Aslaring hamma necha san. Qiynasangiz YouTube kanalimni o'chiraman aka. Ye, sen hozir shu gap delete qilishga tayyor tur. Bolalar aslida kanalim shu bilan yopilib ketadi. YouTube'dan kanalim yo'qmi? Agar siz YouTube'siz, mana shu akkaunt meniki. Ey, Knyazz, abu tashuvdim. Abu bo'l. Qani nimani zuvki bu? Nima bo'libdi? Fur-fur-fur qilib? Zuvklarga kayf qilasan, uka hali. Nima qila endi aka, bir kambag'al bola bo'lsam, bunaqa akkauntni ko'rmaganman, bunaqa odamlar bilan lobbida turmaganman aka. Shunga endi hozir mani yer ko'rish kerak aka. Kambag'al bo'lsa endi. Sen hozir oyiga topayotgan pulingni bilet O'zbekistonda chiqib topmayapti. Amerika. Ey, biladi. Kerak emas ey uni. Endi shu sirlarni ochishyapti masalan. Yuring birga bir ochasizmi? Alizitami? Shu mati otsam bo'ldir. Mani tirkka tiqmoqchiman. Sen aslan nima kerak yo'q? Yo'q, aka prosta aka hozir mana bu yerda chiqib qoldi. Knyazni ana stream qilyapsiz aka. Bitta aka bilan o'ynaydim. O'ynamaysizmi aka? O'ynayman siz mayli xafa bo'lib qaytib ketaman lekin men aka. Mayli lekin aka. Mayli. Mayli, mayli lekin aka. Mayli, mayli, mayli lekin aka. Xafa qildingiz lekin aka. Xafa qildingiz lekin. Mən nə qəbul edə bilərəm? Abu, şuna qəla, mən şuna qıtırıb sünnət tutaşıyıma. Oynayırız mı? Oynayırız mı? Ketdi, oynayırız. Lakin, şu gəb, yutqısı bot mod deyə yürüş yox. Səndə lobbi yox mu? Yox da mən. Məhəllə içində lobbi var. Bittə bir kimli var ya. Bəlkə açsa, ikdə bu gətdi var. Məndə var. Bu gət sovğa qalayım sənə. Zor bular da ki. Hazırla şeypə girəmsən. Ha, baxaq təlimə. Şuçu bu gətdi. Ha, boldu. Anaqa Abu aç, Abu aç. Abi aç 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 aç. Tamam oynayalım soruyu abi. Bittik. Knyazzi ochibdilar mı? Qara, yutqsang, yutqsang, yutqizmaydi baribir, nima farqi? Bo'pti, qara, ketdi. Ketdi, ketdi, mayli, bir o'ylab ketdi. Сейчас, кто бы из нас, его свой путь я начинал, корабль мой шёл между скал. Все начинается со светлей на лице, и уже завтра ты увидишь поколение. Все твое имя кричат. Knyazz, КЗК. Bola, лайклан болсамыз, 15 000 лайк, аккаунт беремен, чат! Team match. Let's go. The blue team has scored. Yeah. First time. Zurana to'q qo'ydim. Ayaproq o'yna, tegib ketadi ham. Ketadigan demaysan ey. Aka o'ynash yesidan chiqaryapti-yu. Reloading. Dead.
Ama o'ylayman men o'zidan. Hey! Cover me. Berla kirsan ish bo'ldi. Aslan mı? Ne? Aslan! Ye. Ye. Anla. Cover me. You. Ne qo'yasiz be? Hozir men streamni oxiriga o'tkaza olay. Mana bular kam ko'r, bular kam ko'r. Qo'yaman, qo'y bersang, ey. Help! Ha, qo'y bersang, yutaman. Yo'llarga qo'y beraman. Turtda shot orada yitar. Turtda shot o'ldiruvchi bular bu. Sizlik kim bu? Is over and the blue team is in the lead. Завтра ты увидишь поколение. Эй, бей, пожалуйста! Вот так она, пожалуйста!
chunki bilmasman. Ne oldu bir? Aslan! Ultra win etti mozu, ne mal etti? Yavaş koyu böyle. Reloading. Blue team is in the lead. Aynen, ben hayatımda bot basam. Cover me. Yeah, işte hepsi işi red paydı. Ne mi yiyin? Belli. Abi ben yine Vay kolum yarıcı çık bak pistolet boruş gereği mi? The blue team leads with 30 seconds left. Target down. O ola tamam. Ya 30 ulaman da iyi ki. Yardım et. Yardım et. Bakır ki yukarı dönmedi. Enemy down. Blue team victory. Minus ultra. Oynaştı, urgan yine ozguna bu sen diyor. Oynaştı, urgan yine akam. Endi qara, o'zi yaxshi streamerlar kamayib ketdi. Sana kanalingda bloklarda endi yo'q qolsin endi. Shot endi yo'q. Normal kontentmenga qolmaydi. Atelar, atelar yuzingizni beringiz hozir aka. Atelar da qobiy. Mana ko'rib turibsiz streamni. To'g'ri va chat bu devoringlar bolalar. To'pa to'g'ri, to'pa to'g'ri devoringlar bolalar. Aglar, ey, bilay. Hello, hello. 15 bin kalaklığa da ayıp durup be, account bir amandı. Hello, hello. Ya bu kim bu? Ne mi verildi o deyip de bu? Bu,
o'tgan hafta PP